Assalomu alaykum, efirda vaziyat 24. Dastlab qisqacha tanishing bugun dasturimizda. Toshkentdagi mahallalardan birida avtomobil baloni o'g'irlandi. Andijonda o'g'rilik sodir etgan kimsa niyatiga yeta olmadi. Avtomobil oynasini qoraytirishga ruxsatnoma olib berishni va'da qilgan firibgar 500 dollar talab qildi. Namanganda jinoyatchilik hamda huquqbuzarliklarning oldini olish maqsadida reyd tadbirlari o'tkazildi. Poytaxtimizning Yangi hayot tumanida 8 oylik farzandini 10 ming AQSh dollariga sotgan fuqaro ushlandi. Toshkentdagi mahallalardan birida shina, ya'ni avtomobil baloni o'g'irlandi. Ma'lum bo'lishicha, 2 nafar yigit uy oldida qoldirilgan Spark rusumli avtomobilning 4 g'ildiragini o'marib ketgan. Balon o'g'rilari o'rnatilgan kuzatuv kameralari yordamida aniqlandi. Ular shinalarni pullashga ulgurib bo'lishgan ekan. Poytaxtning Yashnobod tumanida istiqomat qiluvchi Atxamovlar oilasi kutilmagan hodisaga guvoh bo'lishdi. Nekoz bilan ko'rsinki, darvoza oldida qoldirilgan Spark avtomobilini balonlar o'rniga g'isht ko'tarib turar edi. Voqea yuzasidan tezkor tergov guruhi yetib kelib, surishtiruv ishlari boshlangach, jinoyat tezkorlik bilan issiq izidan fosh etildi. O'g'irlikni sodir etgan shaxslar esa qo'lga olindi. Shumurg'ob mahallasiga kirin tashadi. Qaytotganpas shu diskga ko'zim tushib qoldida, men diskani cho'ralib turgan ekanimda, keyin oynam nechib ketamiz dedi. Oshib kelib nechib ketdi. Har biri 163 AQSh dollaridan bo'lgan sakadiskalar va 55 dollardan bo'lgan shinalarni o'sha kuni Farhod bozoridagi avtoehtiyot qismlar do'koniga olib borib, jami 300 AQSh dollariga pullashgan. Avtomashina balonlari daliliy ashyo sifatida o'sha kunning o'zida do'kondan olib kelindi. Mazkur holat yuzasidan fuqaro Muhammadali va Eliyorlarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 2-qismi B bandi, ya'ni o'g'irlik bir guruh shaxslar tomonidan sodir etilgan holat yuzasidan gumon qilinish tariqasi jalb qilinib, ular mazkur holat yuzasidan so'roq qilindi. Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, o'z avtomobilingizni himoya pultlari yoki uyingiz oldida bexavotir turganiga ishonib, qarovsiz qoldirmang. Siz bu harakatlaringiz orqali o'g'irlarga sharoit yaratib bergan bo'lasiz. Agarda o'z mahallangiz yoki ko'changizda begona va shubhali shaxslarga ko'zingiz tushsa, albatta bu haqda ichki ishlar organlariga xabar bering. Insonning zakovati beqiyos, ba'zilarning kashfiyoti, aqliy salohiyati amalga oshirgan ishi tahsinga loyiq. Agar har kim o'z imkoniyatidan ezgulik yo'lida foydalansa, vaqti kelib u albatta muvaffaqiyat qozonadi. Ammo aksi bo'lsa-chi? Mavzuni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot multimedia markazi tomonidan tayyorlangan lavha bilan davom ettiramiz. Voqea 2021-yilning 17-yanvar kuni Toshkent shahrining Bektemir tumanida yuz berdi. Shu kuni tuman hududida joylashgan 291 umumiy o'rta ta'lim maktabida o'g'irlik sodir etilganligi haqida 102 xizmatiga xabar kelib tushadi. 312-291 maktabga zudlikda yetib olamiz. 310. Tezlashtirib kelamiz. Avtoekspress programmasi bilan 291 maktabga yetib chiqaramiz. Jinoyatning ijtimoiy ahamiyati yuqori ekanligi inobatga olinib, uni sodir etganlarni darhol qo'lga olish maqsadida ichki ishlar organlari xodimlari hamda tuman prokurorining o'rinbosari ishtirokida tezkor maslahatlashuv shtabi tuzildi va maxsus reja asosida zarur ko'rsatmalar berib o'tildi. Shundan so'ng Bektemir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tezkor tergov qidiruv xodimlaridan iborat guruh hodisa joyiga safarbar etildi. Oradan ko'p vaqt o'tmay olib borilgan qidiruv ishlaridan so'ng gumonlanuvchilar birin-ketin qo'lga olindi va ularning shaxsiga oydinlik kiritiladi. Ma'lum bo'lishicha o'g'irlikni 3 nafar shaxs o'zaro til biriktirgan holda amalga oshirganlar. 17-yanvar kuni Bektemir maktabga kelib, Doniyor degan tanishim bir kompyuter olib chiqdi, o'shani olib ketdi. Tashqari dedim, shu kompyuter olib chiqqandan keyin 15-20 minutdan keyin bormi? Olib chiqib mashinaga solib olib ketdi, men o'zim ketdim mashinaga. Uylanganman, bitta qizim bor, ajrashganman. Qilgan ishimdan pushaymonman. Dastlabki tergov jarayonida to'plangan hujjatlarga ko'ra, ular tomonidan o'zgalar mulkini talon-taroj qilish bilan bog'liq bo'lgan yana 5 jinoyat sodir etilganligi aniqlandi. Jumladan 2021-yilning yanvar oyi davomida Yashnobod tumanidagi 206, 153 hamda 166 umumiy o'rta ta'lim maktablarida, shuningdek, Toshkent shahar Sergeli tumanida joylashgan maktabdan kompyuter qurilmalari o'g'irlab ketilgan. Kirib, ikkita monitor bilan noutbuk olib chiqqanman. Uni olib borib sotib, keyin qayta borib, qolganlarini olib chiqqanman. Ko'pligini ko'rib,
ishlamayapti dedim, taksi olib, taksi haydab tirchilik qilaman dedim, mashina urgandan keyin. O'sha azim qiynalib qoldim. 3 nafar farzandim, qilgan ishimdan pushaymonman. Davlat mulki. Qolaversa o'quvchilarning ta'lim olishlari uchun ajratilgan kompyuter texnikalariga ko'z olaytirgan shaxslarning birgina 291 maktabga yetkazgan moddiy zarari 31,5 million so'mni tashkil etmoqda. Ushbu holat yuzasidan Bektemir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 2-qismi va G bandlar bilan, ya'ni o'g'irlik, o'zganing mulkini yashirin ravishda talon-taroj qilish bir guruh shaxslar tomonidan sinf xonalariga g'ayriqonuniy tarzda kirish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari kirishilgan. Jinoyat ishi yuzasidan tergov harakatlari olib borilishi davomida Norma, Doniyor va Bahodir ismli shaxslar qo'lga olinib, ularga nisbatan qamoqqa olish tarzida ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Xalqimiz bilib aytadi: "O'zingga mahkam bo'l, qo'shningni o'g'ri tutma." Naqlga e'tibor beradigan bo'lsak, avvalo har qanday mulkni qo'riqlash, muhofaza qilishda jiddiy yondashuvni unutmaylik. Doimo ehtiyot choralarini ko'rib, ogoh bo'lsakgina jinoyatchilarning erkin harakatiga o'rin qoldirmaymiz. O'g'rilik, tovlamachilik yoki firibgarlikni o'ziga kasb qilib olganlar afsuski odamlar orasida uchrab turibdi. Birovning haqqiga ko'z olaytirish, o'zgalar mulkini o'zlashtirish bu kabi xatti-harakatlar uchun qonunchiligimizda jazo belgilangan. Andijonda o'g'rilik sodir etgan kimsa niyatiga yeta olmadi. Shu yilning 5-mart kuni tong soat 4lar atrofi Asaka tumani Oqbo'yri mahalla fuqarolari yig'ini hududida yashovchi fuqaroning xonadonida o'g'irlik jinoyati sodir etilgan. Xonadon egasiga tegishli bo'lgan 5 bosh jonivor yashirin ravishda noma'lum shaxs tomonidan o'g'irlab ketilgan. Asaka tumani ichki ishlar xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv ishlari natijasida jinoyat issiq esida fosh etildi. Ushbu holat yuzasidan Asaka tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, shu kunning o'zidan O.N. ismli fuqaro Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlanib, unga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda ushbu jinoyat ishi yuzasidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Ushbu holat yuzasidan tergov-surishtiruv ishlari davom etmoqda. Poytaxtimizning Yangi hayot tumanida 8 oylik farzandini 10,000 AQSh dollariga sotgan fuqaro ushlandi. Ushbu holat Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Yangi hayot tuman bo'limi tomonidan Davlat xavfsizlik xizmatining Toshkent shahar boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda aniqlandi. Ma'lum bo'lishicha, ayol boshqa bir fuqaroga 2020 yil iyul oyida tug'ilgan o'g'il farzandini 10,000 AQSh dollariga sotgan. Jinoyatni sodir etgan ayol ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan ayolga nisbatan Jinoyat kodeksining 135-moddasi, odam savdosi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Sergeli tumani bo'limi tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Unda 2 nafar shaxs fuqaroga Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida yuqori lavozimda ishlovchi tanishlari orqali avtomashina oynasini qoraytirishga ruxsatnoma olib berishni va'da qilib, evaziga 500 AQSh dollarini pora sifatida olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 168-moddasi firibgarlik va 228-moddasi pora berish bilan bog'liq jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi post patrul xizmati xodimlari tomonidan aholi osoyishtaligini ta'minlash va jinoyatchilik hamda huquqbuzarliklarning oldini olish maqsadida joylarda reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Namangan shahrining ko'cha va jamoat joylariga jalb etilgan boshqarma patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi patrul post xizmati batalyoni naryadlari tomonidan joriy yil 9-mart kuni Namangan shahrining bir necha hududlarida reyd tadbirlari o'tkazildi. Reyd davomida jami 220 nafar fuqarolar Namangan shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi, ichki ishlar bo'limlari va tayanch punktlariga olib borilib, ulardan 120 nafari huquqbuzarliklar sodir etgani uchun hududiy profilaktika inspektorlariga topshirildi. Bundan tashqari 8 nafar fuqarolar hayot uchun xavfli bo'lgan o'tkir tig'li buyumlar olib yurgani aniqlanib, ularning 1 nafardan kistet, 5 nafardan pichoq, 2 nafardan esa inson hayot uchun xavfli bo'lgan boshqa buyumlar xolislar ishtirokida dalolatnomalar asosida olindi. Shuningdek, Namangan shahar hududida huquqbuzarliklar va jinoyatchilikni barvaqt oldini olish hamda epidemiologik vaziyat barqarorligini ta'minlash borasida patrullik yo'nalishlariga xizmatga jalb etilgan naryadlar tomonidan xizmat yo'nalishidagi kafe, spirtli ichimliklar savdosi bilan shug'ullanuvchi do'konlar,
oshxona, restoran, tungi klublar, savdo do'konlari va boshqa obyektlarga borilib, ushbu obyekt ish yurituvchilari va ishchi xodimlariga doimiy ravishda sanitariya qoidalariga amal qilib ishlashlari, belgilangan vaqtda obyektlarni yopishlari, ko'ngilsiz holatlar sodir bo'lganda zudlik bilan hududiy ichki ishlar bo'limlari va patrul post xizmati batalyonlari navbatchilik qismlariga xabar berishlari yuzasidan profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Andijonda 4 ta avtomobil ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir etildi. Yo'llarda hushyor bo'laylik, qoidalarga bepisandlik ayanchli oqibatlarga olib kelishi mumkin. Xabaringiz bor, respublikamiz bo'ylab 15-martdan 15-aprelga qadar yo'l harakati xavfsizligi oyligi tadbiri o'tkazilmoqda. Undan ko'zlangan maqsad yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarini oldini olishdan iborat. Biroq olib borilayotgan tadbirlarga qaramasdan qoida buzarlik holatlari uchrab turibdi. Joriy yilning 23-mart kuni soat 11:30 Andijon shahrida 3 Lacetti va 1 Labo rusumli avtomobillar ishtirokida yo'l transport hodisasi ro'y berdi. Yuzaga kelgan to'qnashuvning asosiy sabablaridan biri haydovchilarning harakat tezligiga rioya qilmaganligi va oraliq masofani saqlamaganligidir. Mazkur holat yuzasidan Andijon shahar yo'l harakati xavfsizligi bo'limi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi barcha haydovchilardan belgilangan qoidalarga rioya qilishlarini, o'zi va o'zgalar salomatligiga xavf tug'dirmasliklarini so'rab qoladi. Ko'ngilsiz hodisa oqibatlari tegishli organ xodimlari tomonidan o'rganilmoqda. Amaldagi qonunlarga zid ravishda dori vositalarining noqonuniy aylanishi bilan bog'liq faoliyatni yo'lga qo'ymoqchi bo'lgan dorifurushlar ishiga chek qo'yildi. Ushbu holat Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Toshkent viloyati boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida aniqlandi. Respublika Bosh prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Toshkent viloyati boshqarmasining Davlat bojxona qo'mitasining Toshkent viloyati boshqarmalari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Toshkent va Bo'stonliq tumanlarida dori vositalarining noqonuniy muomalaga kiritilishining oldi olindi. Xususan fuqaro noqonuniy daromad orttirish maqsadida xaridorga 3850 quta Meropenem Avantika nomli dori vositalarini dorixona va uning filiallaridan tashqarida 343 million so'mga sotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Xuddi shunday, Bo'stonliq tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda 2 nafar fuqaro o'zaro oldindan til biriktirib, 100 ming dona NPP askorbin kislota nomli dori vositalarini xaridorga 8000 AQSh dollari va 40 million so'mga dorixona va ularning filiallaridan tashqarida sotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur holatlar yuzasidan Jinoyat kodeksining 186/3-moddasi dori vositalarini yoki tibbiy buyumlarni dorixonalardan va ularning filiallaridan tashqarida realizatsiya qilish bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Ta'kidlash joizki, mamlakatimiz iste'mol bozoriga insonlar sog'lig'i va hayotiga xavf soladigan sifatsiz va iste'molga yaroqsiz dori vositalari hamda tibbiy buyumlar kirib kelishini oldini olish borasida huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan tezkor tadbirlar o'tkazilib, qonun buzilish holatlariga chek qo'yilmoqda. Navbatdagi lavhamiz ham Bosh prokuratura huzuridagi departament hamkorligida tayyorlangan. Departamentning Hazorasp tuman bo'limi va Davlat xavfsizlik xizmati tuman bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Hazorasp tumanida yashovchi fuqaroning yer oldi sotishiga oid firibgarligiga chek qo'yildi. So'nggi vaqtlarda hududlarda yer maydonlarini noqonuniy sotish bilan bog'liq holatlarni oldini olish borasida qat'iy chora-tadbirlar amalga oshirilyapti. Lekin shunday bo'lishiga qaramasdan joylarda bu kabi qonunbuzarliklar tez-tez uchramoqda. Xususan, Hazorasp tumanida yashovchi mana bu fuqaro tuman hokimligi zaxirasiga qarashli bo'lgan 30 sotix ekin ekishga mo'ljallangan yer maydonini shu tumanda yashovchi fuqaroga 13 ming AQSh dollariga sotishni aytadi. 1961-yilda tug'ilgan fuqaro Hazorasp tumani sanoat qishlog'ida yashovchi fuqaroga shu tumanning Yangi bozor qishlog'i hududida joylashgan tuman hokimligi zaxirasida bo'lgan yer maydonini o'ziniki ekanligini aytib, uni aldab ishonchiga kirib, 30 sotix ekin yer maydoni uchun 13 ming AQSh dollarini olayotgan vaqtda departament xodimlari tomonidan ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Mazkur holat yuzasidan ushbu fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.
Jamiyatni korrupsiya va firibgarlikdan tozalash nafaqat huquq-tartibot idoralarining vazifasi, balki bunday qonun buzilishlariga qarshi kurashish har shaxsning fuqarolik burchi bo'lishi lozim. Aks holda bu kabi nuqsonlar davlat va jamiyat taraqqiyotiga soya solishi muqarrar. Shunday ekan, har bir yurtdoshimizdan umummilliy boyligimiz sanalgan yer maydonlardan unumli foydalanishda qonun talablariga qat'iy rioya etishlarini so'raymiz. Har qanday firibgarlik va korrupsiya kabi jinoiy harakatlarga esa jazo muqarrar. Giyohvandlik shunday xavfli qurolki, u odamni razolatga yetaklaydi. Giyohvandlik domiga ilingan inson esa o'z oilasidan, jamiyatdan, sog'lom hayotdan ayriladi. Navbatdagi lavhamizda ana shunday og'u furushning qilmishi haqida so'z boradi. Tezkor tadbir davomida Kosonsoy tumanida yashovchi fuqaroning harakati shubhali ko'rilganligi uchun uning yoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Tekshiruv davomida fuqaroning qo'lidagi yelim paketga o'ralgan 2 dona gugurt qutisida o'tkir hidli maydalangan giyohvandlik vositasiga o'xshash o'simlik borligi aniqlandi. Fuqarodan shunga o'xshash narsa yana borligi so'ralganida u o'z ixtiyori bilan yashash xonadonidan yarim litrli polietilen idishdagi giyohvandlik vositasiga o'xshash moddalarni taqdim etgan. Fuqarodan olingan moddalar mutaxassis tomonidan maxsus tarozda tortilganda uning umumiy sof og'irligi 51.5 gramni tashkil etgan bo'lib, ushbu modda marixuana giyohining moddasi ekanligi aniqlangan. Hozirda ushbu holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv ishlari davom ettirilmoqda. Giyohvandlik hech bir insonga naf keltirmaydi. Bu illatning asorati kishilarni, ayniqsa yoshlarni kelajakka bo'lgan umididan, orzu va maqsadlaridan judo qiladi. Biroq buni bila turib ayrim shaxslar og'u ortidan topgan pullari bilan farzandlarini boqishmoqda. O'ylashmaydiki, kun kelib o'z dilbandlari ham shu illat domiga g'arq bo'lishlari mumkin. Xulosa qiling, hech bir jinoyat jazosiz qolmaydi. Respublikamiz bojxonachilari tomonidan tilla va zargarlik buyumlarining bojxona chegaralari orqali noqonuniy olib o'tilishiga qarshi chora-tadbirlar muntazam davom etmoqda. Navbatdagi ana shunday tezkor tadbirda bojxona xodimlarini chalg'itish maqsadida o'ylab topilgan nayranglar, shuningdek giyohvandlik vositalarini bojxona chegaralari orqali olib o'tishga bo'lgan urinishlar fosh etildi. Toshkent Aero ixtisoslashtirilgan bojxona kompleksi Toshkent xalqaro aeroporti bojxonachilari Istanbuldan uchib kelgan yo'lovchilardan birining qing'ir rejasiga chek qo'yishdi. Bojxonadan yashil yo'lak orqali harakatlanayotgan ayol yo'lovchining bezovtalanishi bojxona xodimlarining diqqatini tortdi. Shundan so'ng unga tegishli qo'l yuki va bagajlari belgilangan tartibda ko'zdan kechirildi. Natijada ushbu ayol bojxona xodimlarining ko'zini shamg'alat qilishga urinib, yuklar orasidagi shaxsiy buyumlari, krossovka, yon daftari, pechenyelar orasiga va hattoki qo'l telefonining g'ilofi ichiga ham tilla taqinchoqlarni yashirgancha olib kirishga uringani fosh bo'ldi. Mazkur tilla taqinchoqlarning umumiy og'irligi 87.7 gramni tashkil qilib, qiymati dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra 35 million so'mdan oshmoqda. Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi G'ishtko'prik chegara bojxona postida ham zargarlik buyumlarini noqonuniy ravishda olib kirilishiga doir bojxona qonun buzilishi holati fosh qilindi. Ushbu shaxsning qo'l yuklari belgilangan tartibda bojxona ko'rigidan o'tkazilganida, yo'lovchi bojxona deklaratsiyasida va bojxona xodimlarining og'zaki so'rovida ma'lum qilinmagan 94 gram og'irlikdagi kumush taqinchoqlari borligi aniqlandi. Ayni shu kuni mazkur postda tilladan ishlangan taqinchoqlarni ham bojxona nazoratidan chetlab olib chiqishga uringan yana bir ayol ham to'xtatib qolindi. Piyoda ravishda harakatlanayotgan yo'lovchining shubhali xatti-harakatlari bojxona xodimlarining e'tiborini tortdi. Shundan so'ng ushbu ayol inson tana a'zolarini skanerlovchi zamonaviy body scan qurilmasi orqali bojxona nazoratidan o'tkazildi. Skaner tasvirlari esa shubhalarni tasdiqladi. Ushbu ayol egnidagi mo'ynali palto astarlari orasida 51 dona uzuk hamda 59 juft sirg'alarni qadab qo'ygani fosh bo'ldi. Shuningdek, paypog'i ichiga ham 90 juft zirraklarni yashirgani aniqlandi. Shu zaylda qoidabuzar shaxsning qiymati 158 million so'mdan ziyod bo'lgan 510 gram og'irlikdagi tilla taqinchoqlarni yashirincha olib chiqish rejasi naf bermadi. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan surishtiruv harakatlari davom ettirilmoqda. Surxondaryo viloyati Ayritom chegara bojxona postida giyohvandlik vositalarini olib kirishning navbatdagi qing'ir usuli fosh qilindi. 2021 yilning 1 mart kuni soat 16:35 dan 16:52 qadar mazkur postga ketma-ket ravishda 4 nafar qo'shni davlat fuqarolari piyoda ravishda kirib kelishadi. Qizig'i shundaki, ushbu shaxslarning qo'l yuklari bojxona ko'rigidan o'tkazilganida 4 talasi ham o'zlari bilan bir xil tovarlar, ya'ni shampunlar olib o'tishayotgani bojxona xodimlari
xodimlarining diqqatini tortdi. Mazkur postga piyoda ravishda kirib kelgan qo'shni davlat fuqarosining qo'l yuklari belgilangan tartibda bojxona nazoratidan o'tkazilganida sumka ichidagi 14 dona shampun qutilariga shubhali moddalar solingani ma'lum bo'ldi. Bojxona ko'rigi davomida ushbu moddalar 3 kg 149 gramni tashkil qiluvchi suyuq shakldagi geroin giyohvandlik vositasi ekanligi ma'lum bo'ldi. Oradan 5 daqiqa vaqt o'tmay qo'l yuklari orasida 12 dona shampun olib o'tayotgan yana bir xorijiy fuqaro to'xtatib qolindi. Bu gal shampun qutilariga joylangan suyuq geroinning og'irligi 2 kg 532 gramni tashkil qildi. Shu kuni yaxlit zanjirdek tizilgan qonunbuzarlar 5 daqiqalik tavovud bilan ketma-ket ushlanaverdi. O'zidan avvalgi sheriklarining qo'lga olinganidan bexabar tarzda yana 2 nafar xorijiy davlat fuqarolari bojxona postiga bamayli xotir kirib kelishar ekan, ularni ham sheriklarining qismati qarshi oldi. Ulardan biri 13 dona shampun qutilarida 3 kg 472 gram og'irlikdagi, yana biri esa 14 dona shampun qutilarida 3 kg 202 gram og'irlikdagi suyuq geroinni olib kirishga uringan vaqtida to'xtatib qolindi. Shunday qilib, 4 nafar xorijiy fuqarolardan olib qo'yilgan 53 dona shampun qutilaridagi jami 12 kg 355 gramni tashkil qiluvchi narkotik moddalar suyuq geroin ekanligini ekspertiza xulosasi tasdiqladi. Mazkur holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Vaziyat 24 dasturi orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz ana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.